güzel əsləmlərimiz var. Unutulğusuz minutlar var, hikoyalar var. Biz ana shu o'tgan kunlarimizni, ma'nilik chog'larimizni asdan chiqarmay, bugungi bu baxtiyor, xushal davrimizdan minnatdor bo'lib yashaylik. Çaqçaq xalq san'ati ichidagi ko'ngil ichish tipiga mansub alohida bir tur bo'lib, g'ayri-moddiy madaniyat merosi bo'lgan chaqchaq Jonghua esil an'anaviy madaniyatining muhim bir tarkibiy qismi. Chaqchaq kuchli komediyalik va kulki qo'zg'ash xarakteriga ega. Bugungi davr kishilarining xushal xo'ramliq, mamnunlik va minnatdorlik hissiyotlarini dal vaqtida ifodalaydi. Chaqchaq tilga elinsila ko'z oldimizga zamonimizning apandisi Isom Qurbon keladi. Uzun umr ko'rish cho'lpini deb atalgan Isom Qurbon aka garchi bizdan vaqtsiz ayrilgan bo'lsa-mu, biroq uning chaqchaqlarga singan qimmat qarashi, Isom chaqchaqlaridagi chinlik, ilmiylik hozirgacha qimmatini yo'qotmay, uning izbosarlari tarafidan saqlanib kelmoqda. Undaqda bugungi unutulmas aslim programmamizda zamonimizning apandisi Isom Qurbon aka haqida qanday qiziqarli parang, go'zal aslamalar bo'ladi. Chaqchaq yumur tilga ilinsa, bizning ko'z oldimizga zamonimiz apandisi marhum Isom Qurbon akamiz ko'z oldimizga keladi. Gerçi ustoz bizden vaqtsiz ayrılgını bilen, ama ustozning chaqchaqlarga singdirilgan qimmat qarashi, ilmiylik, chinlik o'z qimmatini yo'qotmay, uning izbosarlar tarafidan saqlanib kelmoqda, yodlanib kelmoqda. Tağ seylige baratdım, sayram kölige. Velespetni minettu, kızlar keynide. Garmun gitar tenkeştur, muğluk köylege. Belki görmen dostlarımız, yuqorqi ikki aziz mehmonimizning aslim rayonimizda imzo qo'yib kirganligidilla. Bugungi unutulmas aslim programmamizda chaqchaq yumorlarning qaynab ketadiganligidan xabardor bo'ldik. Xo'sh, unda bo'lsa hamimiz qizg'in javoblarimiz bilan bu ikki aziz mehmonni sahnamizga taklif qilamiz. Marhamat. Ekrem, hoş geldinizler. Yüzün yakışma, onların uydukiler yakışma. Yaxşı, İsamka, yaxşı. Dövlət dərəcədə qeyri-maddi mədəniyyət mirasının vəkillik türü bolğan Çaqçaqның vəkil xarakterlik varisi Ahmedcan Yüz qarşılamaz. Xoş gəldiniz. Cungo Əl-İçin Sənətkarlar Cəmiyyətinin əzası Isom Qurbon akaning shogirdi Ekrem Setovaldi. Qarşılamaz. Xoş gəldiniz Ekrem. Demek hem de bana bugünkü şu Isamkamning aslimisi gecöri buluş için naq maydanda bizningki 6 aziz mehmonimiz o'ltiribdi. Şu mehmonlarni mi bir icazet bersanlar tunuşturup algan bo'lsam. Bo'ldi. Bizden unutulmaz aslim programmamızning xos nomini olgan Gül O'z şirketining qurg'uvchisi Ablat Yusuf Ma'lum. Xush keldingiz, qarşılaymiz. Şinjan Madar Bio Pantexnik Çekiliş şirketining qurg'uvchisi Mamtiman Mahmud qarşılaymiz. Xush kelibsiz. Şinjan Sarsaylı Xalqaralıq Sayohat Kooperatividan Avagül Xanım qarşılaymiz. Xush kelibsiz. Şinjan Qabil Davalash Uskunlari şirketining qurg'uvchisi Abdurashid Obu qarşılaymiz. Xush kelibsiz. Şinjan Sanam Liangli Girim buyumlari savdo chekilish şirketining qurg'uvchisi Roshangul Emin Xanım qarşılaymiz. Xush kelibsiz. Mingda doktorxonasi Davan yo'li tarmoq doktorxonaning yordamchi doktorxona boshlig'i Gulnisaxon Xanım qarşılaymiz. Xush kelibsiz. Undaqda Luqman Hakim aslim uyimizdagi aziz mehmon bilan tanishib o'taylik. Şinjan Bektur savdo chekilish şirketining qurg'uvchisi Shahzoda Bekri Bektur xonimi alayda qadam tashrif qildi. Qarşılaymiz. Xush kelibsiz. Programmamızın bu sonida aziz mehmonimizning aslim hikoyasiga munosabatli yana bir mehmonimiz 2-chi naq maydon Luqman Hakim aslim uyiga taklif qilindi. Undaqda bular o'tirsida qanday ta'sirlik ham qiziqarli hikoyalar bor. Qiziqsangiz diqqatingiz davomli unutulmas aslimada bo'lsin. Unutulmaz aslima. Ahmedjanka. Xo'sh.
Şu İsamkam bilen siz qancha yoshlar vaqtingizdan boshlab shu so'rinlarda yoki bo'lmasa shu İsamkamniki chaqchaqlarda bilinmagan mush go'zal chaqlarni bir eslab qolibsiz. Bu programı bugün çak kıpırsa bakıp sonra akın tutunuz mu? MSBK dağıtı şakit MSBK dağıtı. Yo'q, ayting shundoq chaqchaq varisi deb turib dedik ya. Ya ama aynak çıkarsam sen guman kurda görünüyorsun. 350 gradus xel ko'ryapman, iniq gaplaringizni ham ko'ryapman menja. Şu mektepte okuş jaryalarda bu İsamkam bu pek aşık boğaç ki hem de şahsa üzem. Ançıbıçı İsamkam'dan kalıklarını doğrap, kinolar körü ağan kızıkçılıklarını doğrap, 13-14 yaş vaxtlarımızda mektepteki ballarını küldürüp, kızıkçılık jüreyttim ki. İsamkam'dan kayad bir faaliyetler katlaşkan bulsa yazdığın küldürü, kışın küldürü bilmeyimiz hem de. Şu an anlapla kalsak, özlep sonra bir top uşak valla, ya ki bizden çoğarak akağıyla mesela 18 yaş, 20 yaş balla aşağıda ayak iş verip İsamkam'dan faaliyetini jıraqtın kördüğün kumatım ben. Bir günü meni bizim belki çoğla motorun aksı otağızıp bana İsamkam'a sorun ekirmez. İsamkam'ını pek doğru aytan İsamkam'ını yıkındın kö andak mandak dep ekirdi. Ekirgendi ki şu bir İsamkam bilamda kıypaş otağızıp koyuptu. Şeyde İsamkam'dan çakçaklar tiplerin bek kızıdı. Arlıkta memnunlukla hayacanım ketip bir işki gap qilgan chaqda bir ikki tal gapim İsamkamning quliqiga Yetib qapti. nim qapti ta'sir qilib qapti-da, shuni sezib qapti İsamkam. Shuning bilan voy ma bola bo'ldi ekan, u bu deyishdik. Ana degan yumur deppasin bu bola İsamkam bir ko'ra paqina aka deb bu yerda bir ishga yumurlan degan bo'ldik. Tunji yumuringiz shuningda boshlandi demoqchiman. Mesela İsamkamning so'ri. İsamkam bilan ko'rishishimiz tunji boshlandi. Unda shu chaqchaqni, shu yumurni bir anglaylik. Tarix ma'lum mektepte o'quvchilardan so'rayotganda so'rab shu kungi darsda şu ikkinchi dunyo urushining aslimlarini anchimcha eslab dars kirgizibdi. Masalan şu urush vaqtida Hitler Germaniyalar o'sha faşist qilib ketdi ya. Shu vaqtda oxirgi bu faşistlarni yangdi. Masalan o Sovet ittifoqi bu degan armiyalar. Shu vaqtda dastlab ketimda Berlinni kim olgan deb bu ma'lum so'rsa bu bola o'qimaydigan gapni so'rab taqib qilmadim-ki o'zim. Sonra jim tursa, moyoqda o'tirgan bir qo'rqanchoq bolani, "Qo'pa bolam sen, men dars savol so'rasam, hang o'tirsan qo'y. Berlinni kim olgan? Kim oldi?" desa, "Iliq bol qo'rqib ketibdi-ki, Mahmudim olyam" dedi. Ma nima deydi? "Ey, men dars so'zlayapman, uni sahib bo'lamaysan. Voylik o'rishaq Berlinni kim olgan?" dedi. Va malum ishonmayotgansa opamdan so'rab boqing, Mahmud buni. Shunala malumning ochiq kelib ichik sap qo'yibdi. 2 kundan keyin ota-onalar yig'in qilib opalar keldi keldi, keyingi yiliq baliq buga ochiq yanmabdi-ku bu malumning. Yiliq balning opasini tutib, "Mekilinga hada. Ay balingizchi dars faqat ko'ngil bilmaydi. Qarang, men qaysi kun dars o'tib, qarang Berlinni kim oldi desam, Mahmudim deb turdi, qarang. Mushu javobmi desa, yiliq ayol, u balasi misada ayolga, "Voy xopimman muallim, kichik emasmi, oz ap qo'ygan." Degandan keyin "Mo ayolning davatqanda, ey bu mushundaq qilamsizlar, sizlarning oilada bir o'qinish qadam yo'qmi?" desa, balning opasi, "Muallim, men bolaga qattiq qilay. Og'am biz bir ishga o'ynab beramiz." Müşü bilan depirdim ben balvaqlarımda. İsamkam mana ishonsanglar hamda. So'rindan qaytgan chaqda mening qo'limni tutib ayrim ko'rishib, "Ahmadjon" dedi. "Chaqchaqi bo'ldi ekan sizmi? Hamkorlik shayli, day chiqiring. Yomurlarimiz kamlab qochib berib turmay emasmi?" Ma'qul deb. İsamkam bilan şu çoğlarning ko'ziga issiq ko'rangandan tortib 20 yil, 21 yildek tarixim İli oblast davasik bağan har qaysi shahar, har qaysi naya, har qaysi yezi qishloqlardagi aziz mehmonlarla izchil ko'rishib o'tdim. Shunday qilib bu İsamkam bilan shu 21 yillik so'rin hayotim o'tdi. Bunda bo'lsa Akram, sizlar shu İsamkam bilan tunishgan vaqtinglar Koda Baytin Ahmadjon kam aslab bergandek, endi sizlarniki shu uchrashgan vaqtinglar qachon? Mush vaqtlarda İsamkam sizlarniki shu İsamkamni doğrab obraz chiqarishinglarni mening anglashimcha bek xolab ketmaydi ekan-ku.
Endi bu İsamkam bilan tunji qitim uchrashgan vaqtimiz 96-yili Ömer Jikamning boshchiligida bir o'yin tashkillab janub bordik. Basab bu yerda Parat İsamkam to'g'ri aytganda sakinde. Paratnimi tunji qitim hamda billa o'yin qo'ygan vaqtimiz shu. Qarasam bu İsamkamni to'g'risa buning shunda kulib ketpardi haqla. Aliqqa yomurindaydi bu. Bir monopol kımıltığım bade. Gum gum atamen. Buk buk şudu. Gum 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 atamen. Buk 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 şudu deydigan desa, gum gum pok pok des haq degan til qilib qoladi. Şunu ben bu İsamkam doğrusu bek külüdike. Menmi doğrusam bolamdı nima degan xiyolga kelgandim. Anandan keyin tunji bo'lib hamda o'sha İsamkamning ovozidagi lentini Ahmetcan chiqadi. Çünkü ben qaytib kelgandan keyin qarasam Ahmetcanlarning bir yomur chaqchaq dey chiqdi. Qarasam bu İsamkam doğrab chiqibdi. Shuning bilan unalg'o lentisi. Umi shunda olqishga erishdi-da, voy İsamkamning ovozini doğraydigan bola mushu ekan, birdan bir varis ekan deyishdi. O'chaqlarda bular İsamkamlar bilan ko'rishib, so'rovlarda billa bo'ladigan mezgillarda. Shuning bilan texmi İsamkam doğrash qizg'inligim qo'zg'aldi-da. Shuning bilan bir qitimliq No'ruzda İsamkam yo'qga u yerda bir doğrab chiqdim. Uni İsamkam televizordan ko'ribdi. Keyingi qitim yana bir plastik ishlaydigan o to'g'ri kelib, shu plastik ishlaydigan o'ringa borsam, bu yerda İsamkam bor ekan. Shunda plastik ishlaydigan savdogarga dedim men. İsamkam bor ekan, endi o'sha İsamkamni bir so'rgan bo'lsak, men so'ramayman, siz so'rab bergan bo'lsangiz dedim. Desam shuni bilan qichiq bordi. Berib İsamka ayada bir bola sen doğraydı ekan dedi. Kim o? Qaysi bola? Bitta. A bola. Nim qildi ke? Sening ovozing doğraydı ekan. Doğravramdi ke? Bo'ldi o Ahmetcan doğurdi. O Parat mı doğuruptu? Bo'ldi o aşıla doğurgandı ekan. Dedi. Ya anlap bak İsamkamni ma bolamı yengdan chiqibdi hamda bu bolamı doğraydı ekan bir anlap bak dedi. Jem to'g'andi shuning bilan deyishlaydigan savdoga kelib İsamkamni yanchiqib 500 ni shunda olsag'andi. Bo'pti. Bu balnikini bir anlap bak. Shuning bilan u yerda men darrov hamda kallamda İsamkamningki eng yaxshi yumorlarini tanlab oldim. Tanlab olib İsamkamningki shu vatanparvar, xalqparvar, shunday yaxshi yumorlarini tanlab olib shu yumorlarni bir boshdan dedimda İsamkamning ovozini. Bu yerda haqmi shunda qarshi deb chavak chaldi. Oxirida shuning bilan men chaqirdi bu İsamkam. Bekile. Degan xapib ketaymi deyman-da yana. Jim turma desam. Bekile balam. Deganda shundan sal erkin es qilib oldiroq keldim kelsam. Bu doğruğunun nayet yakışıptı. Hem talant doğraştan keledi. Ben şunda o'ylab qoldim köpçilik. Men ölüp gitip qalsam, mening ovozim qaladi ekan deb söyledi. Şunun u yerda nayet hayajonlandim. Shundan keyin İsamkamni doğrashni boshladim. Lekin bir so'rinda bo'lib qolsaq, İsamkam Mavu bala mening ovozimni doğraydı. Doğrab bersin. Demigicha doğramadim. Anki bu İsamkamninki diqqat qiluvchi yumorlarga, sal qalamqan yumorlar unda bunda bo'lib qolsa xap bo'ldi. Bir qitim İsamkam doğrugina desa, uqmasdilar bir yumorini davit qopti ekanman. Nima unda qilma? Men nima uyak borma? Kim dedi sana o yumorni? Deganda o Velikam degan deb Velikam dunga bo'lsam, Veli üretmek için bolaga. Ne unda deymemen. Degan shuning yoqi İsamkamning ashiliqi men ruxsat qilgandan keyin deyman yaxshi yumorlarini deymanda. Yumor so'z degandimi bu İsamkam hamda yumorlarni ayt ixcham. Oxirida cho'qim bir kulgi bor bu İsamkamning yumorida. Anki uzunroq yumor bo'lib qolsa, o'ttirliqlarda kulgi bor. Bir paraq kulgidan yana davomlashadi, bir kulgidan keyin bir davomlashadi. Uzun yumorlarni mana shunday bir qiziqarli so'zlaydi. Aslama. İsamkam bilan 21 yil yurish jarayonida İsamka bu sen bilan men borgan so'rinda birma odam ranjimaydi. Shunda xo'sh bo'lib qaytganda esilib, salomlashib, yurtlarni cho'qim ko'rayli deb oyindoq so'yinib qaytadi. Bu zodi sening chaqchaq qilishga uslubingdagi eng esil yerini bir deb so'rayman-ku. So'rasam işte turib ketib. Chaqchaq degan bor-ku, Ahmetcan dedi Azam. Chaqchaq qilguvchimi? Chaqchaq qilguvchimi? Etrafta oturup külgüçüler mi? Ortak huzurlanıp külgen gepni çakçak deymiz dedi. Demek
Ben çakçak kılıp aldım dep karşı taraftan ayıpını içip oynasanız o çakçak girmeydi. Mesela kızlık gemde bir ya. Ay yüzümde terik kisel banki bir yer kara açta kaltıyan maykuyla üyebilir açta oturup ki. O baldan atlap ötüp gitti bu İslam kem çakçak git bir. Aşağıda bu İslam kemden sual sorusun kızlık kem çıkı demez mi? Aşağıdan ötüp gittiğini o toğra. Lekin aşağıda nimişki ötüp gittin dep sorsak nim dep cevap verdi ki deydiğin bu kızık şu bizde. To'g'ri. Ya İslam kem hemmisini okşutup gelip ma balını okşatmay ötüp gittin bu baldan korkam sen nima dedik. Desek ma inkasdan tezlikini qarang. Şu zamat ha. Bununla zamat girip koyduk. Kurugandı sırlayımız deydi. İslam kemden ibaretmiş o sanat pişasıyla bir devirde. Anonki bopu bir sorularda 10-20 yıl birle yaşap kalganım intayin zor baxtim deb o'ylayman. Hozirgacha o ustozimga rahmatimni aytib turman. Rasullarni da qilib, "Nada seni o'g'ri" deb qo'yman. Mana qaysi vaqtga yilqi talishib tushgan vaqtinglarmi yoki shu rasmdagi suratinglar? Pul so'rayotgan vaqtimiki? Hozir bunu oyan tepaga qildi bunaqa. Demek ki Esamkam acayip xushchaqchaq, o'zining kayfiyatini tanishishni biladigan, eng qiziq chaqchaqlari orqali boshqalarni xush qiladigan pek bir go'zal axloqli kishi. Shunday qo'y. Mushu ustozinglarni ancha-muncha teriktiradigan vaqtinglarmi bormi? Endi bu odam tabiiy o'zi xohlagan gaplar bilan chaqchaq qilishni yaxshi ko'rdi asli. Shundan o gaplar tas qizimay qilib qolsam, teriktirib qo'ymiz hamda. Teriktirib qo'ymasam. Yolg'on gaplarni deb, bo'lmagan ishlarni deb, mushta bo'lgan, mushta desingizlar, o terikse olamet kızık tillab qo'ydi, kızık yap qo'ydi. Bir kun bir maslahatchi o'ltirishda toza qizi deb o'tirish. Osh valikam, yalqinkam bir ishchi cho'ng danliq sanat sajandilab atdi. Acayip isil qilib bir yarım soatdek iliqalik naqshi muzikalarni aytdi bu sorunda. Bu sorundagi bir 70-80 dek balla va bu naqshiga huzurlanib taraf-tarafdan vaqirishib ketdi. Oy, acayip deb. Oyda huzurlanib o'tsasak Bilik sorunda bir mesup kaldıgan balım bağ emesme, cahanda nimuş ol halkını okumaydıgan. Bir balım meske tuyuksuz kopapla, ilik nakşılar tükep duruşuğla. Ya İsamka, bakın da tuttavla bir nakş etmesine misirige, dedi bu. Dedi, İsamkam'dan taze açık kim duruptu ki. Boldu ki ne ya? Veli bağ, yalkın bağ, ataklık nakşıçılar nakşı etti. Boldu ki, o meylan dedi fensin bana, dedi o. Dedi, bu mesulen çatıkın bu mu da? Yıllık nakşitidigan bala hamda bir sakarak balıp kalsa acı balının köyünü azar yapkan mısın da bu işe arılış yaptım ben. Ve İsamka o yeniden çıkıvatkan balalarını kollap koyma, eşdakma radiya biremse olağa. Toktan ufkam yani bir 10 metrekin isun dap koysan bombadı mı desem nak aşağıda terikip kaptı ki bana. Arlaşmak ne? Dadam hamanda ketmen tipadı da apam uygun kalçoy vardı da uyda bizimler nakışık bitdi bu kak. Şomu nakışıma. Oşta davat attı bu ütsün itmisin de tasdiqlamay tursak, yelaqa yaş bala duttan ilip umuta sakbalemez ki var. Aşı bal to'g'ri gap talashyapmiz asli biz bu yerda. Mesele shu yerda. Mesele shu. O mesele onun xiyali yo'q. Dutdan qayerdan topgan naqshini boshlab topdinglar bu. Uni ustiga buning ovozi xing balika damaqadiq gap qildi-a. Bu sho'lal başladı emasmi? Geldikin ben bu balını gepini qilib o'tag'adim, Esamkamni oldi, xijilib qoldim da bu yerda. Uyda qarasam mang toza olib turibdi ki. Bo'ldi ekan qo'y mana Esamka dedim qo'y yilg'i balni. Ajdada qutulib ketaydi qo'y. Bo'ldi ekan qo'y Esamka desam, taz teribki. Va tashi bo'ladi ekan. Va nereden topding bu? Ro'zto'g'ini g'azdim bo'lgan bo'lasin deydi. Unutulmaz əslime. Mao bir sorunda İsamkam texi kelmepti bu sorunga İsamkamni chaqiribdi. Bular hamda İsamkam qanday qildiki, qanday inkosli bo'ldiki deb hammasi sorunni egallab o'tirib olibdi. Supuning tepida liqqida odam. Shu İsamkam kiribdi bu xil burun bo'lgan ishga. Kirgan ekan. İsamka bu vaqqalding, san o'taqdek yaqanmidi-ku degan do qarasa, to'da bir bola oq shapka, oq chapan, oq qishton, oq paypoq kiyib o'tirgan qarablar. Ben otaqdek ya baka. Eşede bir un xaltısı varken şu unni elivetsanglar şu yerde oturaydı. Depla hem de yerdeki keyfiyatını tanışıp verip
Adam orunda oturup gitti, aşağıda oturup dike. Anladı ki yeni bir şu Rozdoko'da bir adam var. Bu Rozkam İsamkam kiliştin burun sorundakilerge depti de. Bu İsamkam kelse fakat külmeğla. Külmeyle oturuyorlar. Oy neymiş külmemiz? Külmesanla bir gep çıkıdı depti de şunlar. Ya bolut dep kelgen o kire dep karşılıp oturup İsamkam gepni başlaptı. Na kızlık geplerini kıvasın bula kalpkin çişilip takıp külmepti. Külmegendeki şunlar Rozkamga uç kaltı çıktı de şunlar. O İsamka bu kamlaşmadınız bugün depti. Nima kamlaşmadı? Vay sizni şunca valla adamını küldürdü, külk şahi dep maktap şunca valla kök kötesek bugün bana maktıgan malkayık çıkandaklı bir iş kıldınız koydunuz. Ve ben o işini kılmasam sen kanda don tip yeyse dedi. Ayakның toqol akımını keltirdim demdi. Aşında kalıp oңайсыз kayfiyatlanımı oңşaytdı bu adam. Anken bu Rozkam'nınki bir günü apstüge kaptı. Rozdoko degan adamның apstüge qalğandan ki bu İsamkam kaptı. Kelse İsamkam qıys. Vay anam depti ki. Kanıtımdan ayrıldım go anam des. Pokununga dikkat kıl dedi. Dulmaz əslime. Rahmat Ekrem. Demek Ekrem siz bilen bir resim to'g'riliq azroq bir aslimiga yo'l bo'lgan bo'lsak deb o'yladim. İsamkamның 70 yıllık toyunu ötküzgen vaktimiz bu. Şu vakitte İsamkamның 70 yıllık toyda nurgun adamlar ilmi makallarını okudu. Tonlarını kiygizdik. Şu vakitte ben bir İsam Aka ve onun kişiler arasındaki siması degan bir makalını yazıp, ilmi makalını şu yerde okugandım. Şu vakitte şu faaliyetten çıkkandan keyin ikimiz İsamkam bir gap qildi, şu gapga kulib ketib, şunu tushgan rasmda. Belki Ekrem endi men sizda mush İsamkamning qaysi holatlarini ko'proq do'raysiz yoki eng voyig yetkazgan holatlar bor desa, qaysisini deysiz? Endi men İsamkamninki ovozini yaxshi do'rayman deb o'ylayman endi. Undan keyin asosan qo'l harakati odam o'tirib turib gap qilgandan keyin men ishini Ahmadjon do'ray oladi. Bunu çıl saklaydıgan Ekrem doğraydı. Çünkü bir etüt oynagan bularçı. Etüt oynagan çağda ras isam yalga isam degan vaqtda bir qitimliqda tunji qitimliq etütni Ahmadjonlar o'yindi. Onun da men ishni naat keltiydi de. Keyingi qitimliq yana bir qitim İsamkamning 80 yilligida men Tarat Baji ikkimiz chiqdik. Chiqqanida men ovozini keltirdim. Manga vaqtidami Ahmadjonning men ishini bir ko'rdim, burunqi devatga ko'rib, mashinaga qarab turib, "Hamada mangsam bo'ldi" deb, sal emishib turib mangdim, lekin Ahmadjonnikidan qamlashmadi. Ashta qilib 80 yillik kechiligini ashta tugatgan. Endi shu İsamkamniki chaqchaqlarniki asosliq bir alaydiligini siz nada deb qaraysiz? Mening bilishimcha, mening his qilishimcha, 30 qo'psa kishilar uchun yaxshi xiyaldil bo'ldi adam u. Bu adam degan har qanday o'ziga yo'liqqan muomalaga kulki bilan javob qaytaradi. İsamkam bir kun bir so'rinda chaqchaqdas qizimay turdi. Shuni bilan İsamkam bugun yomon kayfiyating nachargo deb balla so'rab turdi. So'rab turacak. Ben 3-4 kungacha xafa yurdiga o'xshayman. İçilamayman men dedi. Qanda desek, ölüşkün bo'lg'aysin deb birayman dedi. Bu adam Süydüngü bir otura çıktı ki. Süydüngü bir oturuş çıktı Mehmet mi ölüşkün? Dedi. O oturuşta yakşı mimhan kıldı. Bu kızı diye. Eşyat oturacak yani bir oturuştum vallahi ki yaptı. İnsanka bir pemşan olmaydı dedi. Yak diyemedik de o oturuştan çıkıp yani bir oturuşmadık keçi de dedi. Şunu ulan baştaki oturuşta işe arakның küçüğüyle ma işkici gittim bana oturuşta olamet kız tuttu be. Tazı kız tutulup şimdi otağın birisinden söyledim de dedi. Kimnin oyu bu desem bizden azıcık zemin kavgatını koyarken adamın oyu kedi. Azıcık zemin kıdan bakın. Hem de İsamkam'dan 20 yıllık 30 yıllık Emrah'yım öyle kelip zemini kanı dedim dedi. Zemini kan. Bizki tekkinin koşulsan ol geldi bu. Bunun yoldu şunu gördüm ben. Settin set bir tazlim ki o. Sen zemini kan kopap tazloğan bilen salapetlik de var. Ay İsamkam salapet yemezden bana böyle. Demek
Aşı bir erkek için zor azar bo'ladigan osh ishni kulkiga aylantirib, bizning osh sorunimizni dahshatga chiqaradi. Demek İslam kamniki şu çaqçaqları faqat o'zining bir shaxsiy hissiyotini ko'rgizmay yoki o'cha davatini chiqarmay, xo'shallik bilan ajoyib yaxshi usullar bilan hal qilibdiki. Shuningdek 2013-yili davlat darajalik g'ayrimoddiy madaniyat mirosining vakil turi bo'lgan chaqchaqning vakil xarakterlik varisi degan sharafli nomga ustozimiz erishgan. Shunday 2013-yili. Bundan keyin Davlat darajalik davlat darajalik chaqchaq varisi deb bor. Bu nom sizdami bog'u deyman. 2018-yili sizmi o'xshashlar mush ustozningki varis qatorida chaqchaqniki bir vakili bo'lib saylandingiz, obraz bo'lib saylandingiz. Bunu desangiz hayajonlimi? Shu yanıla şöylik 21 yillik Isamkam bilan yurish jarayonidagi kishilar qalbiga qoldigan ta'siriyatimizdan foydasi bo'lib qoldi bu-chu. Shu chaqchaqdan iboratmiş güzel madaniyat turini avlodlarga qoldira oladigan birdan bir kishi deb meni tanlagan hukumatga chin qalbimdan rahmat aytaman. Salomat Rahmat. Ekremning mi bor o'z navbatida? Meni İsamkam dastlabda şu oblast edebiyat sanatçılar cemiyetinde folklor deb bir grup var ki, bu folklor degan eğitim edebiyatçılar cemiyeti ekan bu. Eşek bir başlap ekirgen. Kirgen çağda Muşuni muşu balını bir a'zo qilib qo'yinglar. A'zo bo'lib qolsin degan ki İsamkam ko'rsatgandikin bir kunish gibi de oblast eğitim edebiyatçılar cemiyetining a'zosi deb. Ondan keyin Abdumurod eğitim edebiyatçılar cemiyetiga a'zo bo'ldik. Ondan keyingi vaqtda yana Abdumurod eğitim edebiyatçılar cemiyetidagilar siz mamlakatdagi eğitim edebiyatçılar cemiyetiga tanishtiraylik degan to'yda oz kundan keyin bu bir kunish keldi. Bu mamlakatlik eğitim edebiyatçılar cemiyetining a'zosi degan bir kunish ekan. Shunda İsamkam sizlarga mayli sizlarning shogird bo'lish va yoki bo'lmasa izbosar bo'lish to'g'riliq yaxshi bir nasihatni qilibdiki. Mehmonning ko'nglini ranjitmaslik. Ondan keyin partiya hukumatimizga to'g'riliq akilab chaqchaq qilish bo'lmaydi. Chaqchaq degan o'zaro shu turmushdan tepib qilgan narsa. Bu chaqchaqqa yig'ib kelganda axloqli bo'lish kerak. Mening gaplarimdan er ayol o'rtaq bahramon bo'la oladi. Doktorlar bilan doktorcha chaqchaq qilaman. Muallimlar bilan muallimcha. Bola chaqa oildagilar bilan ular bilan o'zi xos o'ta gap qilaman. Deb burunqi programmalar ziyoratxona o'sha deydi. Ondan keyin uzun yumorlarni yaxshi ko'paytirdi bu İsamkam. Ba'zi yumorni boshlab, ba'zi bolalar boshlab qo'ydi uzun, eng oxirida kulaymi kulmay deb qolgan yumorlar emasmi? Shuning sal uzun bo'lib ketgan ekan. Nemanda uzun yumor bu? Bu yumorga bizning ayol kiraydi. Deb telefonning yumorlarincha nima qo'yadi? Ondan keyin shu to'g'riliq nasihat qiladi. Unutulmaz əslime. Bugün biz mayli İsamkamning chaqchaqlari bo'lsin, yumurlar bo'lsin, bir İsamkam shu naq maydonda bordek, yenimizda bordek, ajoyib güzel shu xos bo'lgan ovozni, xos bo'lgan shu kulkilarni asladik ham hayajonlandik. Bizningki programmamizda aslim xatsandığımız bor. Sizlarning shu programmamizga kelganliklaringizni anglab, kelgan xatlarimizning turini aytib ko'p. Ammo navbatdagi bir parcha xatni men o'qib baqsam, bu aslim xatsandığıga kelgan bu xatning egisi zodi kimdir? Turmuşda yumoristik tuyg'u ko'p bo'lganda kishi uzun ömür ko'radi. Yumorsiz sorun qizimaydi. Tarixda nurg'un qiziqchi, chaqchaqchi kishilar o'tgan. Yiroqdikini qo'yib, yaqindikin desak, biz uni İsam aka deb chaqiramiz. 1980-yili men Şinjan gazetidagi vaqtimda G'o'ljiq berib, uni ziyorat qilgan. Uning nurg'un chaqchaq va yumorliq hikoyalarini anglagan. Hamda uni Hayat Nasriddin deb atab, Millatlar rasmlik jurnali, Millatlar adabiyoti, xalq eg'iz adabiyoti qatorliq gazet jurnallarda uning kulkulik, yumorliq chaqchaqlarini tarjim qilib tunishtirgan. Hayat Efendim İsam Chaqchaqlari nomli bir yurish 3 kitobni tarjim qilib nashr qildirdim. İsam Qurban latifalarini tarjim qildim. Sog'lomligimiz uchun turmushimizda yumoristik tuyg'uning ko'proq bo'lishini, doim kulib turishimizni umid qilaman. Men bugun
sizlar bilan tang kulish uchun yiroqdan keldim. Undaqda Luqman Hakim Aslim uyimizdagi aziz mehmonni taklif qilaylik. Millatlar adabiyoti jurnalining tahrir raisi, Jungo Osonliq millat yozuvchilari ilmiy jamiyatining muavin bosh kotibi, Jungo Uyg'ur klassik adabiyot va muqom tadqiqot ilmiy jamiyatining muavin bosh kotibi, oliy muharrir Akbar G'ulomni qizg'in chavaklarimiz bilan taklif etamiz. Qani marhamat. Aslima. Poytaxtimiz Beijingdan kelgan bizningki hurmatli sazovar Akbar G'ulom akamizni ko'rib shunchalik xush bo'ldik. Xush kelibsiz. 1980-yili Akbar akam G'o'ljiq berib Isom akamni ziyorat qilibdi. Unda bo'lsa shu vaqtdagi bir go'zal aslimlarni aslash baqamdiq Akbar aka. 1975-yili Şinjan gazetesida muxbirlik qildim. Şinjan gazetesida tarix bilimida adabiyot guruhida ishlatdim. Shu chaqdan boshlablar necha qatim, ko'p qatim G'o'ljiqqa berib, ko'rishib, Isom akam bilan tanishib, shu chaqchaqlarni ko'p anglab, shunaqsa qilgan. Keyin men Beijingga yetkilib ketdim 80-yili. Yetkilib ketib, shu chaqda yana bir xizmatdoshimiz bilan alayda kelib, mushu G'o'ljiqqa berib, shu chaqda rasmiy ziyoratni bo'lgan. Ziyorat qilib, bir muncha asar, rasmlarni tatib, xalq eg'iz adabiyoti, millatlar adabiyoti, adabiyot gazeti qatorliq gazet jurnallarda Isom akamni tanishtirib, latiflarni tarjima qilib bergan. Keyin Isom akamniki latiflarni ishqirda bir jurnallardami har sonda bir 20-30 latifasini tarjimasini berib, shunaqsa tarjima qilgan. Uch kitobni keyin 92-yilimi shu chaqda nashrdan chiqarib, Isom Shohadab shu rasmdagi shu kitobni tarjima qilgan. Bu ishqirda qarindosh millatlarniki nimasiga nihoyatda olqishga erishib, bu haqiqiy Uyg'ur millati bu yumorchilik nihoyatda aqlli shunaqa millatga deb ta'sir qozongan. Akbar aka. Mao Isom akamning yumoriga nisbatan hamda bizga uni badiyligini, ham tillarining nihoyat o'tkirligini his qilib turib, bir xil kayfiyat chiqqandan keyin kulimiz yoki uni his qilamiz, shundami? Hamda Mao yumorni bu tarjima qilish orqali ana shu qarindosh millatlarga bir badiiy zavq, kulki ato qilishda albatta siz mushuni tarjima qilish jarayonida bek tas to'xtagan nuqtalar bo'lishi mumkin deb o'yladim. Bu undaq oson ish emas, xudayman, ha? Ish qilib oson emas. Tarjima qilishda hamda eng qiynalgan yerlarim nima? Men Uyg'urchada ahangdash so'zlar nihoyat ko'p. Ha. Ahangdash, garmondash so'zlar nihoyat ko'p. Masalan, burun. Men burunda zamonsi degan burun bilan burun o'xshash ahangdash. Mushlarni tarjima qilishda biroz nima o't chöptiki o't bilan o't qo'yishdiki o't, qil ustidagi qil bilan ish qildiki qil. Shundaq ahangdash so'zlar nihoyat ko'p. Shularni tarjima qilgan chaqda men shuningga yaqin keldigan Xansochida maqol tamsillar yoki so'z iboralarni tanlab, shunga yaqin keltirib tarjima qildim. Agar o'z aynan tarjima qilib qo'ysak, uni boshqa qarashlar faqat tushunmaydi-da uni. Shunga yaqin keldigan qilib, ba'zilarga izohat berib, bundaqsaga qildim. Mushu maqolani mushu Isom Payshavji deb Şinjan gazetesida 80-yili 8-ayning 8-kuni e'lon qilgan bir parcha maqola. Mao mushu 81-yili millatlar Minzu Xoboda shu rasmlarni tatib, undan keyin Isom akamni tanishtirib, latifalarni nim qilib mana andaqsaga tanishtirgan. 81-yili Mao Zamitlarda Afanti deb nom qo'yib. Mao Sanyo'sanda bir jurnal var. Şu jurnalda her bir sanda Isom akamniki 5-10
latifasini unda bir yil berganjimi. Ana bo'lsa shu tarjima qilgan yumorlaringiz yoki qiziq chiqqan va yoki bo'lmasa aslimalik chiqdi va yoki kulgulik chiqdi deb tarjima qilgan yumorlaringiz bo'lsa bir deb bakamsiz. Birinci sınıfını 7 yıl okudum degan bir misal. 1年级读了7年，在麦斯拉普晚会上，一位叹服了伊沙姆大叔笑话的人问他：“伊沙姆先生，你如此博学多才，一定是读过很多年书吧？”“是的。”“那么您念过几年书呢？”“1年级读了7年。”听了此话的那个人感到十分惊讶，然后认为人的笑声中立即感觉到其中的奥妙，笑着又问：“那么您在学校里最喜欢的是什么课呢？”“我最喜欢上的就是课间操。” 90 yillar men Nasr Latiflarni tarjima qilib nurg'un kitoblarni chiqargancha shu chog'da buni Isom akam o'qib qolibdi-da. O'qib kelib bir kuni Urumchida ko'rishdik. Urumchida ko'rishib, "Ey Akbar g'olam, anglasam sen Nasriddin apandimning latiflarini ishkiriga apirib setib boy bo'lib ketibsa, mening chaqchaqlarim nima? Bir akat sana top ötküzey. Top ötküzey. Kilolab apırıp satsan mayli, xat boyu satsan mayli. Lekin faydası olsa meni unutup kalmayacağım ha. Demek Ekber Kam şu İsam Kam'niki çaq-çaq yumurlarının bizim qarindosh millatlar arasida nayt bir e'tirofga erishishida yaxshi bir to'riklik rol o'ynagan biz eng hurmatlaydigan ustoz deb ta'riflasak bo'ldiki Akbar Kamni, ha? Mijit Nasr akam bana alayda bir yazgan maqolasi bor ekan, shuni berganda, shuni Ahmaydanni azroq bir ijab qo'yganlarim bor, o'qib bersanglar deganda. Bo'ldi. İslam Kamni merkez qilib davomlashgan eli chaqchaqlari İslam zamonasida uningga xos holda shakl, tür amiboblig'i jihati kengayib, falsafaviy tasavvur, satirik hajiviyligi, jalbkorligi jihati kuchayib, mazmun, ilmiyligi, umumiy saviya jihatda yuqori o'rlab, yangi davrda hayotiy kuchni urg'itib, turmushning ehtiyoji bo'yicha xalq eg'iz adabiyoti turida eg'izlik qilib qolmay, balki yozma adabiyotga yondashib, yangi bosqichga ko'tarilishida bu ustozning to'hfasi zo'r. İslam'a sen demeysen, çiçeğim imişqa güzel. De ben hiç kimge demey, beden. Çaşlarım cula kılsa, sen hiç bulmağın ayran. Sırrım şudur bilip kal, senem. Sanam o'simlik chash bo'yiqi. Unutulmaz aslime. Bugun naq maydonga kelamagan yana nurg'un mehmonlarimiz bor. Navbatda biz İslam Kamning o'g'li Mahmudjonniki tabrik so'zini bir anglab baqsaq. Bugun Unutulmaz aslim programmasidagi dadam İslam Qurban to'g'risida bu program ishlaydiganini anglab, nihoyat xursand bo'ldim. Mening xotiramda dadam İslam Qurban farzand tarbiyasida oldi bilan odam bo'lish to'g'risida bizga ko'p tarbiya qildi. Bu eng muhimi odam samimiy bo'lish kerak, chin bo'lish kerak deb tarbiya qilgan. O'rganish jihati bo'lsa, bilim egallashning muhimligini bir odam uchun bilim har qanday boylik, har qanday narsada muhim ekanligini kichigimizdan tortib ta'kidlagan. Shuningdek, men bu jihatda ben şu İslam Qurban'ın oğlu bo'lganligimdan chin ko'nglimdan faxrlanaman. 作为他老先生唯一的汉族学生，我非常荣幸能在有生之年跟这样一位平易近人而又德艺双馨的艺术家相识，感受到他从艺和做人的魅力。同时呢，我也希望在今后的从艺道路当中，
能够将他老人家的恰恰克艺术通过更多元化的艺术形式、更多更丰富的内容展现出来。同时也希望我们各民族的文艺工作者能将他老先生的艺术成就、艺术特点、艺术精彩的表演给大家。同时呢，也祝愿恰恰克这门中华民族的传统曲艺瑰宝能让更多的年轻人接受并喜爱。 Demek Van Yang hazır İslam Kam'ın şagirti buluş süpütü bilen, yani İslam Kam'niki izini besip, şu İslam Kam yumurlarını, çakçaklarını özün etrafıdaki adamlarga yakın arlık tunuşturup hizmette öttü de. Naq maydandaki aziz mehmonlarimiz hamdiki vaqt sizlar uchun qani marhamat. 2008-yılı biz şu savaqdaşlar yig'ilishi quljiq bo'lganda bizning savaqdaşlarimiz İslam Kamni so'roq chaqirib ekan, shu chaqda shunday yoshinib qolibdi ekan. Shuningdami bizga shunday so'rinni qizitib o'ltirib bergan. Biz talishib yurib rasmga tushib shu yerda azırgıca hem de şu resimlerimiz bizge hatır olup saklaqlıq. Burundan tatı televizorlarda körüp kevatkan çaqçaqlarını İslam Kam'nın bolsun, meyli şu seknimizdeki şu külki çaqçaq ustazlarımızınki çaqçaqlarını anlap kelgen hem de sizler şu kan xalq amısıga külki çaqçaqlarınlar bilen hem de roy ozuq ekildiğen suyumlik kişiler sizler. Biz hem de davalaşta men hem de özüm tibbi xadim davalashda biz bemorlarga hamda dori ukol ishlatishdan boshqa yana ro'yi jihatimi davalash qilamiz. Mushu jihatlarda hamda sizlarmi biz kan xalq amisiga hamda ro'yi ozuq berish bilan tang davalash operatsiyalar deb qarayman. Hamda bizningki Minda doktorxonaning sizlarga ko'ngil so'g'itimiz bor. Sog'lomlik kartasi so'g'at qilmoqchi sizlarga. Güzel eslimlerini eslep, İslam Kam'ın sığınıp oturup güzel eslimlerini esildik. Hem sen hemşirikten mı bizim erler çaş boyu var, andan çaş supullarımız var, beden yürüyüş suyuklukları var. Aşağıdan bir yürüyüşten 3 ustazga soğat kılay, kabul kılınlar. Sizlerin mi bunun için tehimim şu halk ammasıga bir hoşallık ataklaşınlar için hem şundakla muş fırsatdan faydalanıp bizniki Madar şirketimizniki Madar Şaqaqul tabletini sizlarga bir yürüyüşten bir soğat qilib alsam mush naq maydonda qabul qilgan bo'lsanglar. Ahmet Şinikam'dan bir sual sorup alsam ruxsat miki? İslam Kam bu çaqçaq qildigan vaqtlar, çaqçaq qilishdan burun buni uyda tayyorlik qilib chiqamdi. Ko'pincha vaqtda, ko'pincha allarda naq maydonliqdan etishni bakroq yaxshi ko'ramdi deb bir savol bor ekan. Rahmat. Hamda mening his qilishimcha o çaqçaqqa aldın ala tayyorlik qilmaymiz. İslam Kam'ı aldın ala tayyorlik bo'lmagan deb o'ylayman. Ammo shu sorundagi ahvol qarta çaqçaqqa bo'lgan inkas nihoyatda yuqori. Mana aytganda qiziq gap ijozatchisi-da u odam. Ayndaq naq maydon sorunda chiqqan narsa bu çaqçaq. Agar buni yezib qoldig'ini bo'lgan bo'lsa, agar yozg'ini bo'lgan materialga aylangan bo'lsa, bu o İslam Kam'ningki umrda qilgan çaqçaqqa jo'zdimi qiyin kitob bo'lardi. Bizning Qabul davolash uskunalar şirketimiz ishlab chiqargan Qabul qon besim o'lchash asbobi bor. Ashundan 3 yilga bir yurishdan so'q qilay, ashta oz bo'lsin, qabul qilgan bo'lsanglar, teninglar salomat, ishlaringlar o'ngishlik bo'lsin. Rahmat. Ma'qul Sizlarga endi men G'uljidan G'ulji charchab borsizlarmi so'qlarda. Bag'andan keyin G'ulji Dabaza Berayun 7-qavatda Chima restoran bilsa. 7-qavatga borsanglar bizniki shu Gul o'ziniki Izora har oylar kutinish markazimiz bor. Qachon basanglar bo'laverdi. Sizlarga haqsiz deb aytishga. Unutulmaz əslime. Demek nəhayət güzel əslimlərə cür bolduq. Xudi İslam Kam yenimizdə badək hissiyatlı bolduq. Biz o ustazımızı hörmət bilən çoğunqur sevğinimiz. Sizin qandaq əsliminiz var? Yani siz qaysı ustazlarımızdan güzel əslimisiga diqqət qilisiz yoki ko'rishni istaysiz? Diqqətingiz keyingi programımız olsun. Xeyr xoş.